Nima uchun aynan BYD Chazor? Sababi bu avtomobil hozirgi kunda eng global muammo bo'lgan yoqilg'i muammosini o'zida yechimini topib bergan avtomobillardan bittasi. 308 litr rasxod bilan 100 km masofani bemalol bosib o'tadi. Premium avtomobil hisoblanadi. Beskulchovoy dasturlar bor, salon holatlari juda ham ideal avtomobil. Sizni avtomobilga o'tirishingiz bilan 808 dyumli uskunalar paneli hamda 12.8 dyumli markaziy ekran kutib oladi. Avtomobil salon qismini qarang. Premium avtomobil. Qarshingizda 8.8 dyumli uskunalar paneli, 12.8 dyumli markaziy panel. O'rindiqlarda isitish, sovutish tizimi. Yana nima kerak? Orqasiga keladigan bo'lsak, avtomobil Kalit avtomobil ichida ekanligini tekshiring. eshityapsizmi? O'zbekchani tushunadi-yu. Orqa tomon juda ham keng. Bu avtomobil bilasizlar, premium klassidagi avtomobil hisoblanadi, chunki salondagi foydalanilgan materiallar ham premium materiallardan foydalanilgan. Bagaj sig'imiga keladigan bo'lsak 450 litr. Siz BYD Chazorni oqini tanlagan bo'larmidingiz yoki qorasini yoki kulrangini? Kommentariyada qoldiring. Avtomobilning narxi 315 million so'mdan boshlanadi. Avtosalonni adreslarini opisaniyada qoldiramiz. Bemalol bog'lanib, shunaqa klassdagi avtomobillarni xarid qilish hammamizga nasib qilsin. Akalar, bu avtomobil 7.3 sekundda 100 km tezlikka bemalol erishadi hamda buni yurish masofasi 1200 km dan oshiq. Avtomobil atigi 308 litr rasxod bilan 100 km masofani bosib o'tadi. 30 daqiqada bemalol 80% gacha to'liq zaryad olishi mumkin. Avtomobilda 18 tadan ortiq elektron yordam tizimlar bor. O'rtoqlar, shunaqa mashinalar minish nasib qilsin deganlar videoga like bosing. Eng yaqin do'stingizga jo'natib, kommentariyada sizga oq yoqadimi, qorasi yoqadimi yoki kulrang yoqadimi uni qoldiring. Kanalimizga obuna bo'lib qo'ying.